Assalomu alaykum, O'zbekistondagilar. Mana sizlarga mana narsani ko'rsataman. Turkiyadagilar qanaqa pul topayotgani. Mana bunaqa urug'chalari bo'ladi. Ko'ryapsizlar mana urug'chalari. Mana shuni biz ekib qo'yamiz. Mana buni yerga qo'yib, mana bunday qilib biz ekib qo'yamiz buni mana. Ko'rdingizmi? Mana. Mana bo'lib o'sib chiqadi urug'lari. Keyin mana bunaqa bo'lib pul bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi mana? Mana bo'lib pul bo'ladi. Bemalol bular egiz-egiz ham bo'ladi. Bemalol uyatmasdan, utanmasdan bexijolat pul so'raydi. Turkiyadagilar shunaqa qilib pul topadi. Oson pul topadi. Har ikki kunda telefon qilib, mana, mana. Ko'ryapsizlarmi mana? Mana shunaqa mevalar edi. Har ikki kunda pul so'raydi. Bemalol. Rohat-rohat. Hech sikinti yo'q pulda matta Turkiyadagilarda. Oson shunaqa.